Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar, hozir bizning bitta yangi obyektimiz Oxun Boboyev shunda ro'parasida joylashgan, yangi uzumzor o'rniga tushgan yangi mahallada yangi hovli. 3-4 sotixli hovlimiz, binoimizning kvadrati 410 kvadrat, podval 1-chi va 2-chi qavat 75% dan ko'proq ishi bitgan. Elektrika, santexnikalari, toplu pollarigacha to'liq bitgan. Hozir men sizlarga kirurishimizdan boshlab bitta video obzorini qilib beraman. Hovlimizning kirurish faqatnoy darvozamiz. Bu ko'rayotganingizdek hovliga bemalol 2-3 ta mashina sig'adi. Keyin shunda hovliga kirishingiz bilan chap qo'lda sanuzel joylashgan, tashqari tarafdan sanuzelimizni yonida kladovaya komnata joylashgan. Keyin kladovaya komnatamizni shunda yonida yozgi oshxonamiz uchun bu yerda joy tashalgan. O'rtada katta zilonna zona ko'rayotganingizdek binoimizni ko'rinishi. Hozir endi men sizlarga ichkarida planirovkasini tanishtirib o'taman. Tashqaridan podvalga tushirishimiz, uyimizning tagi to'liq podval, hozir bu yerda kachelnamiz joylashgan. Oxirida ko'rsatib o'taman, videoyimizning oxirida kirurish faqatnoy eshigimiz, o'rtada kirishimiz bilan bu yerda garderobni uchun, ya'ni kirganda sразу kiyimlarni ilib qo'yish uchun joy qilingan va kirishimiz bilan o'ng qo'limizda oshxona joylashgan. Kirishimiz bilan chap qo'limizda bo'lsa, bu bitta zal yoki hol, ya'ni pavsidnevni o'tiradigan joy, ochvorilmagan, kak bitta palnatsenni xona qo'yilgan bo'ldi, ya'ni bu yerdan o'zingizlar bemalol xona sifatida foydalansangizlar bo'ladi bu xonadan. Misol uchun kimgadir spalni kerak bo'lsa, birinchi qavatda buni spalni qorsa bo'ladi yoki bitta hol. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bitta katta zal, 8 metrli zal, uzunligi katta, ko'rayotganingizdek. Keyin bu zalimizdan orqa hovliga chiqiladi. Orqa hovlimizni ko'rasizlar, quyosh tushishi, shamol ham eshitilyapti. Mana videoda eshitasizlar, o'zingizlar skvazniy bo'lib turibdi. Zalimizni bemalol 2 zonaga bo'lib olsa bo'ladi. Bir yo tarafiga divan, bir yo tarafiga stol qilvorsa bo'ladi. Bu yerda 2-chi qavatga chiqurishimizni, podvalga tushurishimizni, 1-chi qavatimiz uchun общий санузел joylashgan bo'ladi va 1-chi qavatimiz uchun spalni. Birinchi qavatimizning o'zida 3 xona, 1 oshxona. Keyin to'pli polimizni bu yerda regulyatorlari joylashgan. Endi hozir sizlarga 2-chi qavatimizni ko'rsatib o'taman. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan o'ng qo'limizda roditelskaya spalni. Bu spalnamizni o'zini ichida sanuzel bilan uzun ichirib katta sanuzel bilan bo'yotdi. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu zalimizning tepasi, 1-chi qavatdagi zalning tepasi bu. Ikkinchi qavatimiz uchun общий sanuzel bu yerda joylashgan va 2-chi qavatimizdagi 3-chi xonamiz bu. O'rtada hol qoldirilgan, bitta kichkina. Keyin hovlimizdan balkonga chiqiladi, balkondan hovlimizning ko'rinishi.
Ve mahallamızın korunuşu kurutken ilgili yenge mahalle hem kolulu yenge bitti. Ve ikinci kavatımızı dedi, tortuncu konamızı buldu bir adı. Planirovka ideali çıkan, tortu spalini ikinci kavatı uzdu. Ortada kolu bilen, hem konuları razgirini, hem konuları oynası yorug'li tushadigan larigacha o'lchab qilingan. Endi hozir sizlarga podvalimizdan katelnikni ko'rsatib o'taman. Podvalimizga hovli tarafdan tushishimiz bilan shunday katelnik joylashgan. Bu katelnikimizga ham hovli tarafdan ham uyimizning ichidan ham tushsa bo'ladi. Hovli tarafdan tushish qilinadi nimaga? Misol uchun ustalar kelsa buni tuzatishga shunday hovlidan tushadi. Tuzatıp bu narsasını korup toğılıp çıkıp getirdi. Yani uyu içinden çüşüp oturmaydı. Çöplük olumuzdan da regulatorları kılınken işlerini korusuyla boladı. Granit nihaması kılınken. Kegin bundan taşkarı şunda yanıdı. Halodunay komünatı cahileşken bittı. Kegin bu yolda bitti. Kottı zal cahileşken. Ve şunda zalımızdan yanıdı. Bitti. Kinoteatr yoki sport zal uchun xona joylashgan. Biz bu obyektni reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalaridan telefon nomerlarini mashta yozibman. Telefon qilib bemalol to'liq ma'lumotni joyi egalaridan olasiz. Hammaga rahmat. Kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.